Saharlik va iftorlik uchun birdek to'g'ri keladigan yengilgina, mazali, nafis olmali pirog. To'g'risini aytsam, italyan oshxonasiga mansub Nivitimka, ya'ni ko'rinmas pirogini birinchi marta ichib qiziqib qoldim va tayyorlashga qaror qildim. Assalomu alaykum, bismillah deb ishimizni 4 dona olmalarni po'stini tozalashdan boshlaymiz. Olmalarimizni qirg'ich yordamida shunaqa pare-pare qilib chiqarib olamiz. Yarimta limon sokini siqib, olmalarimizni ustidan qo'yib sekingina aralashtiramiz. Olmalarimizni chetga olib qo'yib, idishga 3-4 qumchoq olamiz. 1 chimdim tuz, 1 choy qoshiq vanilin, 50 gramm shakarni yaxshilab venchikda aralashtirib olamiz. Yarimta limon sidrasi, 100 ml sut, 25 gramm eritilgan sariyog'ni solib aralashtirib olamiz. 120 gramm unni yarmini solib, ustidan 1 choy qoshiq koritsa solib, uni ham aralashtiramiz. Qolgan unimiz ustiga esa 1 choy qoshiq razrixitsa solib, uni ham yaxshilab bir xil massa hosil bo'lguncha aralashtiramiz. Olgan olmalarimizni birin-ketin solib, yaxshilab aralashtiramiz. Qolpimizni yog'lab, tayyorlab olgan massamizni solamiz va ustidan eritilgan sariyog'ni ham quyib olamiz. 180 gradus qizigan duxovkada 1 soat davomida pishirib olamiz. Ko'zingizni ayratsin, ishtahangizni o'ynatsin.